Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayxalsni kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Yakkasaroy tumanida joylashgan Olsutu maydoniga ega bo'lgan uy-joy. Binoning kvadraturasi juda ham katta, 1,5 ming kvadrat metr, 7 ta xonasi bor. Alohida sauna, turistik hammom, basseyn, jacuzzi, hozir video davomida hammasini birma-bir ko'rsatib, tushuntirib berishga harakat qilamiz. Bu demak, imoratda umumiy ko'rinishi 4 ta uyvindan iborat podvol, 1 va 2 qavat va eng tepa qismi manzarda. Bu joyda avtomat darvoza o'rnatilgan, 2 ta katta mashina mehmonlar sig'adiganlik joyi bor. Bu joyda mana yana bitta darvoza, bu joydan yana bitta mashina sig'adiganlik, umumiy 3 ta mashina sig'adi. Bu hovlini ko'rinishi kattagina joy, zelenoy zonaga qoldirilgan. Chiroyli qilib gullik qo'yishgan. Va hovlini bir burchagida sharshara bor. Bu joyda letni kuxna joylashgan. Uy podvol qismiga tushsa bo'ladi. Va hovli tarafdan yana alohida podvolga tushsa bo'ladigan joyi bor. Mana shu joyda. Endi uy ichiga kiramiz. Kirishimiz bilan katta xol. O'ng tarafda zal joylashgan, chap tarafda oshxona. Oshxonadan boshlaymiz. Bu oshxonadan letniy kuxnaga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Hali kuxonning garniturlari yasatilmagan. Bu joyda kladovka. Bu joyda zal joylashgan, juda ham katta zal. Razmeri uzunasiga 11 metr va eniga 7 metrni tashkil qiladi. Potolok balandligi 4,5 metr. Bu video obzor reklama asosida bo'yapti. Telefon raqami yozib qo'yamiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun bemalol shu raqamga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Demak, bu zalning ko'rinishi bo'ldi. Joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bino katta bo'lganiga, 4 ta uyvinli bo'lganiga zinadan chiqib tushishga qiynalmaslik uchun mana imorat ichida alohida liftlar o'rnatilgan. Bu joyda spalniya komnata.
Ve şu konanın içinde joylaşken sanırım. Joyda basen, basenning razmeri uzunligi 11 metr va enligi 4,5 metr, chuqurligi 1 metr 65 santimetrni tashkil qiladi. To'pli polni o'tkazilgan hamma joyiga qishki mavsumlarda ham bemalol foydalansa bo'ladigan basen. Bu joyda mana tepa qismi hozir yo'roq deb ko'rsataman. Jaluzisi bor. Yozgi paytlarda ochib qo'yiladi. Va qishki paytda yopib qo'ysa ma'qul bo'ladigan yaxshi sistema. İkinci havat gibi kurtarılmaz. Bu joyda ikkita spalniya komnata joylashgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bitta xonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi mavjud. Bu joyda yana bitta spalniya komnata, zimli satga vixti bilan va ichida sanuzel. Shu joydan zimli satga chiqdim. Va yana bitta katta spalniya komnata razmeri eniga 8 metr va uzunligiga 7 metrni tashkil qiladi. Juda ham katta spalniya komnata. Ota-onalarga mo'ljallangan va ichida alohida sanuzel bor. Demak bu roditelskiy spalniya bo'ldi. Bu qavatda 3ta yotoqxona. Bu joyda 2tasi va hozirgi chiqqan roditelskiy spalniya bu qavatda 3ta yotoqxona bo'ldi. Bu joyda kiyim-kechaklarni dazmollash uchun alohida joy ajratilgan. Uyning podvol qismida
Прачечный бар, гладильный хона бар. Хазы видео давамыда у жайларни ям курстама. Лекен, мэна этажлана арасыда ям. Жайдан унумли файдаланым. Шу жайларге этибар берилген. У жайда кичиро балкон бар. Бассейн тарафке хараган. Ой, яна битте спальня комнат. Ичиде санузел бар. Мана уй эң тепа кысмыга жетип келдик. Бул жерде зал жайлашкан. Залдын размери узунасыга 8 метр жана эниге 6 метрди ташкил кылат. Демек уйдун эң тепа кысмында зал. Ва яна битта алохида хонаси бор, чай, кофе дамлаш үчүн шароит кылып коюлган. Бу жерде кладовка. Ва уйе чердак кысмыга чыгыш үчүн выход. Бутун уй бойлоп чиллерни системаны орнатылган. Хован тазалап турат. Демек бу уйе эң тепа кысмы болду. Энди подвал кысмыга түшөбүз. Бул жайда жакузи орнатылган. Турецкий хаммам, сауна. Уйге подвал кысмы. Бул жайда жакузи орнатылган. Сауна. Ва турецкий хаммам. Подвалы бу кысмы Домашний кинотеатр үчүн мөлжөлөнгөн. Азыр обшивкаларын кылып беришеди. Бу жойда азгина битмеген жойлары бар. Ва видеону башта көрсөткөндөй, ховлуга чыгыш үчүн алохида выход бар. Демек бу жой Якасарай туманы Конституция көчөсүндө жойлашкан 6 сотуу майданга эге болгон уй жой. Бинаны умуми квадратурасы 1,5 мин квадрат метрді ташкил кылады. Телефон ракам язып коямызды. Бу үйге кызыкканды. Бемалал. Шу ракамга мурожаат кылышыңыз мүмкүн.